assalomu alaykum iqtibos loyihasi mana to'qqizinchi songa ham yetib keldik rostdan kutmagandim to'qqizta son qilamiz deb bitta просмотрga ham rozi bo'lamiz degdik lekin juda ko'p insonlar bizni o'zimiz kuzatadigan insonlar yozishdi biz ko'ryapmiz juda judayam yaxshi bo'lyapti rahmat deb eng qizig'i shogirdimizi ibrohim aka montajda ham mazza qilyapman degandan keyin ha bo'pti qilamiz dedim keyingi sonni ham bugun ham yangiligimiz bor mani telefonim ikkita bo'ldi nega ikkita qilganimni tushuntirib beraman sizlar ham bo'sh ish qilinglar juda mazza qilasizlar hamma instagram telegram youtubelaham bu yoqqa o'rnatib oldim pachoqroq telefon eskiroa telefon b bu yillik telefon arzon juda qotib ishlaydi bu endi u yaxshi telefon iphone bu yerda faqat ish notion obsidian notlarim mana shunaqa ishlar ikkiga ajratib oldim nima qilyapman endi bu kokainfon kokaina bo'ladi doza kerak bo'lganda nimadir qilish kerak kerako'ladi qotadi juda sekin ishlaydi bunday bossangiz q ni bossangiz v bosilib ketadi p ni bossangiz o bosilib ketadi shunaqa telefon telegramda yozish qiyin o'shanga bunga неприятно ishlatish va otilatdan shuni qilyapman juda yaxshi bo'lyapti bu telefon endi telefonda gaplashishga kutib olishga ish paytida bu turganimda va buni olib qo'ysam boshqa xonaga bu yonimda turganda chalg'imayapman umuman chunki sms kelmaydi kelmaydi shunaqa vaziyatlar bo'lyapti кк infoni tashlab ketyapman uyga ba'zan ba'zan ishxonaga tashlab ketyapman va umuman telegramsiz instagramsiz bo'lyapti oldin bitta telefoni o'zida bo'lgani uchun o'shanga bog'lanib qolgan edim keyin ikkita uh, telefon qilganimdan keyin shunaqangi mazza qildim hozir e noutbuki ham shunaqa qilib olsam keyin bu noutbukda umuman youtube ko'rilmaydi bitta arzonroq pachoqroq noutbuk topishim kerak ikkinchi uh, kkn infoni arzon bo'lishi juda ham muhim ekan yani qochishi kerak ho'p yana bir yangiligimiz man ualbatta oldim bugun endi biz yolg'iz emasmiz mana maktabimiz krushkalari bitta va biz endi mana shu krujhkalar orqali anaqa qilamiz kgrushkalar bilan ichib maktabimizni reklama qilib maza ho'p iqtibos ko'rsatuvida bitta yangilik qilmoqchimiz ya'ni har safar ko'rsatuvni boshida auditoriyadan kelgan kuzatuvchilardan kelgan bitta savolga javob bermoqchimiz ya'ni youtube kommentariyalarda savollar yozib qoldiringlar va o'sha savollarni orasida biza eng kam eng kam layk yig'gan savolga javob beramiz nimaga hamma eng ko'p e'tibor eng ko'p layka ketishi kerak degan masala ho'p demak bugungi savolimiz endi birinchisini telegramdan olamiz juda ko'p savollar keladi javob um, berolmayotganimga xijolat bo'laman um, o'shaning uchun ham buni yo'lga qo'ydik ya'ni uh, savolga javob berishni demak kitobni qanaqa va qaysi payt o'qiysiz aziz aka qanaqa uh, o'qisa yaxshi qoladi qanaqa o'qish kerak o'zi degan savol berilibdi ho'p <coughs> uh, bir narsani tushunishimiz kerak uh, bir narsani tushunishimiz kerak uh, kitobni o'qish usullari ikkilamcha birlamchi nima desa birlamchi bu nima kitob o'qishingiz endi nima kitob o'qishingiz bu xuddi nima kiyim kiyishim kerak degan savolga o'xshagan narsa ya'ni har <laughs> bitta insonga индивидуальный doim beradigan maslahatim birinchi o'rinda beradigan maslahatim ilm siz bilan qolishi uchun doim siz ilmi holat kitoblarini o'qishingiz kerak man hozir agar podkast yozayotgan bo'lsam yoki intervyu berayotgan bo'lsam man podkast yozish haqida kitoblar o'qishim kerak kameraga qarash haqida kitoblar o'qishim kerak fikrlarimni yetkazish haqida kitoblar o'qishim kerak maktab maktab ochib maktab yurgizayotgan maktab yurg'izish haqida yu, maytab kitoblar o'qishim kerak ikkita bolam bor ikkita bolamni tarbiya qilish haqida kitoblar o'qishim kerak ana o'sha kitoblar yaxshi qoladi qachon o'qisngiz ham yotishdan oldin o'qisangiz ham ertalab o'qisangiz ham transportda o'qisangiz ham mumkin farqi yo'q qachonki sizda o'sha ilmiy holat bo'lsa o'zingiz joylashgan holat haqida o'qiyotgan uq bo'lsangiz kitob ana o'shanda sizni kitob yaxshi qoladi endi bu ishni oddiy narsaku deyishingiz mumkin lekin juda ko'pchilik qilmaydi man hattoki mana biz o'qituvchilar bilan ishlaymiz o'qituvchilarga doim savol beraman siz mana o'qituvchisiz o'zigiz o'qituvchilik sohasida oxirgi olti oy bir yilda nechta kitob o'qidingiz nechta video kurs tugatdingiz nechta master klassga bordingiz desam ko'pincha javob nol bilan nolni orasida bo'ladi ya'ni umuman yo'q degan narsa man hamma narsani bilamanku juda kam inson uchta to'rtta bitta ikkita degan raqam aytadi ana shu eng zo'r o'qituvcilar bo'ladi odatda o'shaning uchun ham bu ish bilan juda kam odam shug'ullanadi nima holatdaligingizni hammasini yozib chiqing va o'sha holatlarga mos kitoblar o'qing bugun biz oltita iqtibos tanlab olganmiz va ularni bitta bitta gaplashamiz birinchi iqtibosimiz juda judayam mashhur iqtibos sharhlamasak bo'lmaydi buni sheyx al maktumdan emiratlarni sheyxi bu qiyin davrlar kuchli insonlarni kuchli insonlar oson davrlarni oson davrlar kuchsiz odamlarni chiqaradi ya'ni bir inson kuchli bo'lishi uchun u qiyin davrlarda katta bo'lgan bo'lishi kerak va u kuchli insonlar nima qiladi o'z o'zidan yaxshi pul topadi yaxshi ilm oladi va u oson davrlarni chaqiradi oson davrlarda hech qachon kuchli insonlar chiqmaydi kuchli insonlar kam bo'lgandan keyin yana qiyin davrlar kelishni boshlaydi bu sikl buni hattoki bir do'stiga ham aytgan edi man deydi mani ota bobom tuyada yurgan man mersda yuribman mani bolalarim ruxoida yuradi uni bolalari kiyada ham yursa ham katta gap degan ya'ni nimaga chunki oson zamonda yashagandan keyin inson harakat qilishga sabab bo'lmaydi endi buni ozgina perspektivalardan ko'rib chiqamiz birinchi biologik perspektivadan ho'p bilamiz irsiyat degan narsa bor ya'ni insonga gendan bir nimalar o'tadi ya'ni uni aql aql darajasi logikasi kreativligi umuman sizni ota onangiz aqlli bo'ladigan bo'lsa sizga genetikadan o'sha aql o'tishi kerak ik o'tishi kerak lekin bitta nuans bor ya'ni bitta joyi bor genetika genetik kod bu imkoniyatlar kodi xolos ya'ni sizni ota onangiz deylik shaxmat bo'yicha yaxshi bir chempion bo'lsa shaxmat zo'r bo'lsa analitikasi zo'r bo'lsa sizga ham xuddi shu gen o'tadi analitika geni o'tadi lekin u gen ishlashi o'tdi degani ishlaydi degani emas u aktivatsiya ham bo'lishi kerak ya'ni bir genni o'tishi şey o'sha narsa unda insonda paydo bo'ladi degani emas hislatlar xuddi shunaqa ishlaydi ya'ni ota onangiz yoki otangiz risкga tolerans ya'ni riskka chidamliligi baland bo'lsa sizga ham o'sha gen o'tadi lekin u gen aktivatsiya bo'lmaydi agar siz hayotingizda risk olmasangiz bu xuddi nimaga o'xshaydi genlar pianinoni klavishalariga o'xshaydi sizga tayyor genlarni yig'indisi keladi lekin uni chalmasangiz muzika chiqmaydi xuddi shunaqa mana medikman, a, genmez, a, nasildan nasildan lekin, man o'zim medikman bizla ham xuddi shunaqa o'qiganmiz qandli diabet degan kasallik bor nasldan naslga o'tadi lekin mana menda ham bor misol uchun o'sha qandli diabetni moyillik lekin agar man ozg'in bo'lsam siqilmasam shakar ko'p iste'mol qilmasam u gen umuman aktivatsiya bo'lmaydi va qandli diabetdan umuman qiynalmasdan o'tishim mumkin xuddi shunaqa agar kimdadir o'sha qandli diabet geni aktivatsiya bo'ladigan holatga tushsa bo'ldi unda qand diabet chaqiriladi bunda irsiy moyilligi bo'lmagan odam tushsa ham chaqirilmaydi xuddi shunaqa demak bir inson uni genetik qobiliyatlari irsiy qobiliyatlari ochilishi uchun u mana shu holatga tushishi kerak ya'ni o'sha qobiliyatlar ochiladigan holatga tushish kerak sizni miyangiz ishlab ketishi uchun siz qiyin holatga tushishingiz kerak miya ishlatish majbur bo'lgan holatga tushishingiz kerak kreativni ishlab ketish uchun kreativ ishlatmasangiz bo'lmaydigan holatga tushishingiz kerak muskullarni biza qanaqa qilib kattalashtiramiz qanaqa qilib biza massa yig'amiz mana zalga borganlarni hammasi biladi muskulni qiynasangizgina u keyin ertasi kuni o'sha mikro treshina deydi mikro bo'lingan joylarini qalinroq fibrilla bilan o'rashni boshlaydi mana shu qalinroq fibrilla sizga muskulizga qalinlik beradi agar siz uni qiynamasangiz u umuman kattalashmaydi xuddi shunaqa qiyin davrlargina siz bir inson qiynalib o'tgan bo'lsa demak mana endi genetik potensialini ochish payti kelibdi ho'p a, man ommaga gapirish ge mana hozir videoga gapirish ge bu a, qiyin narsa asli chunki ko'pchilikka gapirib bering deymiz gapirib berisholmaydi o'quvchilarimiz o'qituvchilarimiz lekin bu narsaga man qanaqa qilib kelganman juda ko'pchilikdan so'raganman iltimos qilganman reklamaga chiqib bering tushib bering mana bu tekstni o'qib bering gapirib bering deb endi biz u payt kichkina o'quv markazi edik hech kim yo'q degan pulini berib bloger chaqira olmaymiz pulini berib aktyor chaqira olmaymiz qiynalganmiz lekin gapirib berish kerak sharoitlarimizda reklama qilish kerak qisqasi o'zim chiqqanman o'zi yo'q deganman telefon kamera ham yo'q payt oddiy telefon mikrofon ham yo'q o'sha kamerani yozib ya'ni qiyinchilik bo'lgan chunki nimaga hech kim tushib bermagan o'zimiz tushganmiz natija nima bo'ldi oxiri demak bizani kameraga gapira olish qobiliyatimiz qanchadir miqdorda bor ekan lekin u bor ekan deyishi bilan ish bitmaydi u ochilishi ham kerak mana shu qiyin vaziyatga tushdi ochildi ho'p demak bu nima degani o'sha uh, qiyin vaziyatlar siz uchun yaxshi bo'lishi mumkin siz buni uh, bilmaysiz ya'ni qiyin deganda bu yomon deb tuyulishi mumkin lekin aynan qiyin paytlar sizga imkoniyatlaringizni ochilishi uchun olib kelishi mumkin aynan o'shaning uchun ham kuchli insonlar chiqadi chunki ular kuchli bo'lishga majbur ana yo'lmasam u qiyin davrda ular yashab qololmaydi endi xuddi shunaqa генетический tomondan oson davrda mana bir bir inson oson hamma narsaga erishishni boshlasa konditsioneri bor uyda xolodilnik to'la ovqati bor va o'tirib ozgina ishlasa bitta ofisga borib kelsa unga oylik to'lashyapti risk olishni nimaga o'rganadi u kreativlikni nimaga o'rganish kerak unga qorni to'yyapti sovuq joyda o'tiribdi o'shaning uchun ham oson davrlar kuchsiz wek deydi ya'ni o'zbek tilida qanaqa nozik insonlarni chiqaradi va bu nozik insonlarni yetishib chiqishini biza hozir ko'rishimiz mumkin rivojlangan davlatlarga shundoq qarang yaponiyani qurgan yaponlar bor va hozirgi yaponlarni avlodi bor hozirgi yaponlarni ko'rgan gaplashgan va biz aytangi yaponlarni yyami yigirma o'ttiz yoshli yaponlarni ko'rgan insonlar biladi ular urush paytidan keyin yaponlar emas bular yengillikni ko'rgan yaponlar o'shaning uchun ham yaponiya immigratsiyani ochdi ya'ni yaponiya universitetlariga hozir siz bemalol topshira olasiz yaponiya migrantlarni qabul qilishi bohladi chunki o'zini ahoisi uylanishni ham xohlamayapti oa o'ttiz qirqa borib yuribdi bola ko'rishni ham xohlamayapti ishlashni ham xohlamayapti nimaga chunki juda yaxshi hayot yobo'masam madaniyat bor bo'lmasam ular biladi urushdan keyin qiynalib katta bo'lganini lekin nima qilsin bitta farzand bo'lsa o'zi ikkita farzand bo'lsa hamma narsasi bo'lsa uyi bo'lsa puli bo'lsa ota onasi yaxshi ishlashasia unga harakat qilishga sabab yo'q aynan o'shaning uchun ham bu iqtibos man juda ham qo'shilaman bu fikrlarga chunki biz o'zi xususiy maktab bo'lganimizdan keyin qimmat maktablarda bolasini o'qita oladigan insonlar bilan gaplashamiz va ota onalar bolam qiyinchilik ko'rsin deb pul to'laydi bizaga tushnyapsizmi ya'ni insonlar bor man qiyinchilik kamroq ko'raydi deb ishlaydi qiyinchiligim kamaysin bolam qiyinchilik ko'rmasin deydi de. lekin bizga keladigan ota onalani ba'zilari ey shu qiyinchilik ko'rsin qiyinchilik ko'rmagani uchun juda nozik bo'lib qolyapti judayam mehnatdan qochadigan bo'lib qolyapti deb kelishadi o'shaning uchun ham sizni hayotingizda qiyin davrlar o'tayotgan bo'lsa agar hozir siz kelajakdagi kuchliroq versiyangizga tayyorgarlik deb ko'ring buni o'shanda kamroq siqilasiz oson yashayotgan bo'lsangiz biling aniq qiynalasiz kelajakda keyingi iqtibosimiz atomik habits kitobida ko'rib qoldim jeymes kle kitobida sizni har bitta harakatingiz siz bo'lmoqchi bo'layotgan inson uchun ovoz berish bu juda oddiy gap lekin man buni sharhini sizga tushuntirib bermoqchiman har bitta harakatni siz aa, biz harakat deb ko'rmasligimiz kerak balki bir kattaroq insonni bir qismi deb ko'rishimiz kerak va har bitta harakatni biz kichkina sanamasligimiz kerak misol siz bir kun telefoningizni uxlashdan oldin telefoningizni o'ylashga qaror qildingiz bir kun odatda unaqa qilmasedingiz telefoningiz alohida yotardi bir kun mana shundoq qilib uxlashga qaror qildingiz uxlab bu bitta kichkina harakat lekin bu ovoz bu bittani bitta buten ya'ni man kravatda telefon ishlataman degan insonga bitta ovoz berildi keyingi safar telefoningizni kravatda ishlatmoqchi bo'lsangiz o'tgan safar ishlatdim bu safar ham ishlatsam hech narsa qilmaydi ana ikkinchisi ketdi uchinchi marta kelishni boshlaganda siz ikki marta ishlatdim bugun ham va bir hafta ikki haftadan keyin qarasangiz telefoningiz yonigizda bo'lmasa uxlolmaydigan bo'lib qolasiz hamma narsada shunaqa ya'ni bir marta besh minut kech qoldingiz bir joyga va ovoz berdingiz kech qoluvchi inson degan joyga keyin besh minut kech qoldim keyingi safar o'n minut kecha qolasiz chunki bir marta bes minut kech qoldim hech narsa bo'lmadi o'n minut va kech qoluvchi inson degan tamg'a siz o'zingizga o'ziz yopishtirib qo'yasiz нормальный holatku bu man o'zi kech qolib boradigan odam bo'lsam deysiz chekish ham shunaqa qilib boshlanadi instagramda soatlab o'tirish ham shunaqa qilib boshlanadi biz o'zimizni o'sha narsa bilan assotsiatsiya qilishni boshlaymiz umuman umuman aldamaydigan insonlar bor kam juda kam yolg'on gapiradigan insonlar bor man ko'rganman bir narsani mana bunaqa qilbsan desagiz shundoq qizarib ketadi yuzlari qizarib bo'lib qoladi chunki unga odat odatemasda u bitta yolg'onni bir marta yoki sizni aldamoqchi bo'lsa undoq tayinlanadi qizaradida juda kam unaqa insonlar lekin ko'rganman nima uchun bir dona yolg'onku chunki u u u u unaqa inson emas u lekin siz aldamaydigan inson bo'lsangiz va bir marta aldasangiz ha aldadimku deysiz va o'zizga o'zingiz shunaqa inson bo'lishga keyingi qadamlarni tashlash tashladigiz har bitta harakatimiz bu ovoz o'sha o'sha turdagi inson bo'lishimiz uchun ovoz bitta yolg'on gapirdingizmi borib borib yolg'onchi bo'lib qolishingiz uchun ketdi progress boshlandi ha hali yuz foiz bo'lib to'lmadi to mundoq ketyapti lekin o'sha yoqqa qarab ketyapti yuz foiz bitta deb bo'lmaydi hech narsa bir foizdan inkremen deydi ya'ni qadamlar bilan o'sib boradi man bugun bir marta bu misolni keltirdim yana misol keltiraman e, hamma narsani tayyorlatib qo'ydik studiyanida videoni olishni atmen qilib yubordim bir marta agar atmen qilib yuborsam videoni keyin ha bu safar ha admin qilyorman o'tgan safar matmen amin qildimku ya'ni men o'zimga o'zim ovoz berdim lekin har safar hattoki mana o'tgan galgi iqtibos e, nechinchi to'rtinchi sonlarni beshinchi sonlarni ko'rsanglar charchagan holimizda ham kechasi bo'lsa ham shu kun to'y edi kostum shimda kelgandim o'shanda ham olganmiz va u manga ovoz edi hey aziz san charchagan holingda ham kech qolayotgan holingda ham to'ydan qaytib kastim shimda bo'lgan holingda ham ixtibosni olgansan endi bugun hamma narsa bo'lganda ham olasan ya'ni bu har bitta harakatimiz ovoz har bitta harakatimiz ishxonada telefon ishlatyapsizmi instagramga kirayasizmi siz ovoz beryapsiz ishxonada vaqtini ishga sarflamaydigan inson degan narsaga ovoz beryapsiz o'shaning uchun har bitta harakatni izolyatsiyada ko'rish kerak emas balki bitta katta narsani bir qismi deb ko'rish kerak bunga keyingi iqtibosni ham ulab ketsak bo'ladi bo'ladidire iqtibosini bitta ishni qanaqa qilishingiz hamma ishni qanaqa qilishingizga bog'liq ya'ni bitta narsani chiqarib olsa bo'ladi hattoki bir inson mana shuni orqasidan Mm, butun boshli kino qurgan jon wikni to'rtinchi qismida ko'rsanglar kiano ris o'ynagan kino ana o'sha yerda jon wikni uh, o'zini mafiyani boshlig'ini duelga chaqiradida duelga chaqiradi va aytadi uh, u mafiyani boshlig'ini duelga chaqirib bo'lmaydigan bo'ladi aytadi san qo'rqmaysanku uh, deydi nah, ha nah, deydi ha nah, bo'ldi bu sani jon wik sani duelga chaqiryapti deydi borasanmi deydi mundoq de. o'ylaydi agar qo'rqsang deydi san qo'rqosan chunki bitta ishni qanaqa qilishing hamma ishni qanaqa qilishingni ko'rsatib beradi ho'p endi bu iqtibossi gaplashamiz bundan oldingisini tugataylik birinchi demak hech qaysi bir ishni o'zida deb qaramasligimiz kerak agar siz man bo'ldi ertadan vohi turaman dedizda turmadigiz demak siz ovoz berdingiz o'zini o'zi va'daga berib o'ziga va'dasiga javob bermadigan inson degan holatga ovoz berdingiz shunaqa inson bo'lish ehtimolingiz oshaveradi kim ko'proq ovoz yig'sa bilasiz saylovlarda yutadi elik foizdan oshsa bo'ldi yutib ketadi ya'ni siz yuz foiz ovoz yig'ish shart emas saylovda yutadigan odam ellik bir foiz odam ovz yig'sa bo'ldi yutadi xuddi shunaqa o'zingizga o'zingiz ikkita harakatni qilyapsiz bir safar va'dani bajarayapsiz bir safar bajarmayapsiz mana shunaqa ketyopti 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 o'z o'zidan ovozlar ellik bir foizdan oshgandan keyin o'sha inson sizsiz ho'p endi keyingi iqtibosimiz endi shu iqtibosiga qaytamiz bir ishni qanday qilishingiz hamma ishni qanday qilishingizni ko'rsatib beradi bu nimaga kerak bu o'zingizni o'zingizi analiz qilishingiz uchun avvalambor biz bu iqtibos loyihasini podkastni o'zimizni yaxshilash uchun qilyapmiz man o'zimni yaxshilash uchun qilyapman o'zimni yaxshilash uchun boshqalarni yaxshilashga bizga hali yo'l bo'lsin biz o'zimizni ustimizda ishlashimiz kerak mark markaytganday maqsad xarakterni yaxshilash yoki yani, o'sha rasululloh ham yuborganlarni savoblari sabablari perfection of the character deydi ya'ni axloqlarni go'zallashtirish o'zimizni axloqimizni go'zallashtirish to'g'rimi bizni maqsadimiz shu mani maqsadim shu iqtibos loyihasidan ham shu gapirib berish ma'nosida iqtiboslarni yaxshiroq tushunish demak bir ishni qanday qilishingiz hamma ishni qanday qilishingiz iqtibosi bizni o'zimizga kerak bitta ishimizni ko'rib o'zimizni qanaqaligimizni bilib olish uchun va ikkinchi o'rinda nimaga kerak desa ikkinchi o'rinda biz doim har doim odamlar bilan muomaladamiz sotib olamiz narsa olamiz videosini ko'ramiz birga ishlaymiz hamkasbmiz birga o'tiramiz birga choyxonaga boramiz birga uh, loyihalar qilamiz endi uh, mana shu joyda ham biz insonlarni uh, tez ajratib olishimiz uchun kerak chunki umrimiz juda judayam qisqa juda judayam kam insonlar bilan vaqt o'tkaza olamiz ho'p mana shu uchun ham bizga mana shu iqtibos kerak filtr kerak ya'ni bir insonni bir ishni qanday qilishiga qarab turib hamma ishni qanaqa qilishini bilaversangiz bo'ladi agar bir inson bitta odamga aytdingiz mana shu e, ko'chani sipirib qo'y deyiz bo'ldi chiqdida ko'chani yarmagachan sipirdida bo'ldi Yar, mana ko'rinadigan joyini qildiku ko'rinmaydigan joyini sipirmadi tashlab ketdi endi bu ko'cha sipirish oddiy ishda o'shaning uchun buni qilmadi deb o'ylashingiz mumkin lekin iqtibosimizga qaytadigan bo'lsak u hamma ishda shunaqa qiladi ya'ni ko'rinadigan joyini zo'r qiladida ko'rinmadigan joyini yaxshi qilmaydi ya'ni chala qiladi yoki oddiy ishlarni chala qiladi ya'ni bitta ishni qanaqa qilishiga qarab hamma ishni qanaqa qilishini bilib olsangiz bo'ladi chunki nimaga inson inson mana qarang to'qson to'qqiz foiz ishlarini o'ylamasdan bajaradi mana hozir man gapiryapman bu o'zi o'ylash kerak bo'lgan jarayon lekin man avtomat gapiryapman ilhom kelyapti ilhomni orqasidan gapirib ketyapman juda kam o'ylayapman bir narsani eslash kerak bo'lgandagina o'ylayapman moshinada rulda ketayotganingizda ham o'ylang juda kam o'ylaysiz o'nga qaytishim kerak chapga qaytishim kerak mana shu mashinaga yo'l berishim kerak deb velosiped minayotganingizni eslang kam o'ylaysiz voy yama keldi qochishim kerak o'ngga chapga yo'q avtomat bajarasiz hamma narsani avtomat bajarasiz endi avtomatizmni hisobigagina bizni bir ishni qanday qilishlarimiz hamma ishni qanday qilishimiz chunki har bitta ishni biz qanaqa qilamizekan deb o'ylab o'tirmaymiz har bitta ishni bizni o'sha avtomatik tizimimiz odatlarimiz bajaradi ana o'shani uchun ham ana o'shanng uchun ham bir ishni qanday qilishini qarab turib odamni hamma ishini qanaqa qilishingizni bilasangiz bo'ladi bir inson oldingizda o'tiribdi kafeda o'tiribsiz restoranda o'tiribsiz va u ofitsiantga ofitsiyantga mensmasdan muomala qilyapti tez tez olib kelmaysanmi nega unaqa qilyapsan choying sov qolibdi bor olib ket deyapti mediada mashhur bo'lgan insonlarni shunaqa muomala qilganini ko'rganman man lekin mediada muomalasi zo'r hammaga lekin ofitsiantga zo'r emas endi nimaga insonlar o'zi ofitsiantga qo'rovullarga haydovchilarga ya'ni servis deymiz asli ular ham mehnat qilyapti ular ham kasb servis ahliga nimaga bunaqa muomala qilishadi chunki ular bilishadiki javob kelmaydi yomon muomala qilsa javob kelmaydi gaiga yomon mumomla qilsangiz jazolash mumkin militsinerga yomon muomala qilsangiz jazolash mumkin ko'chadagi baquvat insonga muomala qilsangiz haqq jazolash mumkin urishi mumkin siz bilan lekin javob qaytmaydigan inson demak demak bu insonlar uh, o'ziga xizmat ko'rsatayotgan odamga yomon muomala qilyaptimi bundan aytsangiz bo'ladi mana shu ishni qanaqa qilayotganiga qarab turib qolgan ishlarni ham analiz qilib chiqarib olsangiz bo'ladi ya'ni o'zi foyda ololmaydigan hamma insonga muomalasi shunaqa bir insonga yaxshi muomala qilyaptimi demak undan foyda kutayotgan bo'ladi shuni analiz qilib olsangiz bo'ladi bir joyda o'qigan edim moshinasini um, toza ushlamaydigan inson moshinasini toza ushlamaydigan insonni uh, do'stlari bilan aloqasi ham yaxshi bo'lmaydi a bog'liqlik deysizda moshina ham iplos bo'lsa man ham hayotda ha imlosmanmu do'stlarimda endi uh, boyagi mana shu prinsipga yana qaytamiz bir ishni qanday qilishi qan, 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 hamma ishni qanday qilishi moshina uni eng ko'p o'tkazadigan vaqt o'tkazadigan joyi uh, ya'ni moshina uh, poklik bo'lishi kerak bo'lgan toza bo'lishi kerak bo'lgan ya'ni qo'lini qo'yadigan narsalari turadigan joy agar kirsangizda chang bo'lsa loy bo'lib ketgan bo'lsa va u unga qaramayotgan bo'lsa demak u atrofdagi narsalarga bee'tibor o'zini yonidagi narsalarga bee'tibor demak uni yonidagi do'stlariga ham xuddi shunaqa bee'tibor bo'ladi deb tushundim man ya'ni uni yaqin do'stlariga ham unda nimaga mana bu do'sti bilan gaplashyapti desa eshi tushib turibdi o'shanin uchun gaplashyapti ho'p mana shunaqa qilib bog'ladim kichkina bog'liqliklardan kichkina narsadan katta narsani ko'rishni o'rganasiz agar shunga amal qilishni boshlasangiz asli bu lekin boshqalarni baholashimiz uchun emas bu iqtibos shuni bilishimiz kerak bu iqtibos o'zimizni bilib olishimiz uchun ye mana bu yerda kichkina va'da berdim bajarmadimmi и mana bu yerda aldab qo'ydimmi и mana bu yerda shundoq ko'rmaganga olib demak boshqa joyda ham qilib qo'yishim mumkin eng muhimi o'zimizni analiz qilishimiz uchun ishlatishimiz kerak hop keyingi iqtibosimiz o'rganishga eng ko'p aziydigan narsalarni o'rgatib bo'lmaydi naval ravikant bu insondan endi har sonda deyarli iqtibos qo'yishga harakat qilamiz chunki bu faylasuf endi yani biz faylasuflarni ko'p tanlayman iqtibos qo'yayotganda chunki juda ko'p joyda qo'llasangiz bo'ladi ho'p auditoriyamiz yoshlar yoshlar bir narsani bilinglar sizga kimdir bir narsani o'rgata olsa unaqa zo'r skill emas ekan u uni ko'nikma zo'r emas <impleas> ekan muhim emas ekan sizga o'rgata olishdada uni bitta kurs <impleas> qilib turib yana mingta odamga o'rgatibyuos bo'ladi o'rgatsa bo'lmaydigan lekin o'rgansa bo'ladigan ko'nikmalar bor misol uchun intizom intizom haqida yuzta kurs ko'rishingiz mumkin lekin baribir ertalab turishga qiynalishingiz mumkin o'rgatib bo'lmaydi lekin intizomli bo'lishni o'rganish mumkin o'zizga bog'liq ho'p keyingisi deylik mas'uliyat olish mana shu nima mana bu yerda manab ya olib borib qo'yaman dedimmi agar sinib qolsa man to'g'irlayman bu ma's'uliyat mana buni o'rgat o'rgatib bo'lmaydi mas'uliyatli bo'lish haqida uch yuz ellikta kurs ko'rib chiqishingiz mumkin kitob o'qishingiz mumkin lekin bu sizni mas'uliyatli qilib qo'ymaydi lekin istalgan biznesga boring istalgan ish beruvchiga boringda so'rang xodimlarda eng ko'p qadrlaydigan narsangiz nima desa endi uzoq yildan beri ishlab turgan mas'uliyat deydi dushanbaga bitiraman dedi dushanbaga bitirdi bitira olmasa boshqatdan o'zi qildi bir narsani xatoni qilib qo'ysa o'zi to'g'irladi mana mana shu eng muhim narsa deydi yobo'masam man uni ketidan yugurib yurishim kerak deydi ya'ni mana hozir bizlar ham maktabda qurilish qilyapmiz mas'uliyatli ustalarni ishi bilan mas'uliytsiz ustalani ishi ko'rinib turibdi ya'ni mas'uliyatsizni tepasida to'rtta odam turishi kerak doim ozi ikkita odam ishlayapti to'rtta odam qarab turadi voy noto'g'ri qilib qo'ymadingmi voy teskari ulab qo'ymadingmi deb mas'uliyatli odamga yalinib usa aka iltimos mana shu yea qilib bering rahmat mana pulingiz deb kelishyapti ho'p buni o'rgata olmaysiz lekin o'rgana olasiz xuddi shunaqa skilllarni ajratib olishingiz kerak bo'ladi xuddi shunaqa ko'nikmalar eng ko'p qadrlanadigan ko'nikmalar bo'ladi misol uchun tez o'rganishni tez o'rganish tez singdirib olish bu ham ko'nikma lekin buni o'rgatib bo'lmaydi afsus yoki fikrlash mana iqtibos loyihasini biza fikrlaydigan insonlar uchun qilyapmiz oshaning uchun prosmотrlarimi ko'p emas agar siz bizani ko'rayotgan bo'lsangiz tabriklaymiz siz fikrlashni xohlaydigan insonsiz chunki nimaga endi unaqa deyapman bizada fikrdan boshqa narsa yo'q man sizga hozir fikrdan boshqa narsa bermayapmanda faqat iqtiboslarni aytyapman o'zimni fikrlarimni aytyapman va vizual qanaqadir nimadirlar chiqib kelmayapti uchib chiqib kelmayapti yoki qanaqadir motivatsion gaplar gapirmayapmiz yoki alohida qiziqarli videoyimiz yo'q музыкamiz yo'q an o kofeni ichib qo'yib qora muzika yo'q ya'ni ozgina miyani nima deydi qiynash kerakda buni tushunish uchun fikrlaydigan insonlar uchun qilyapmiz va endi buni man o'rgatishga harakat qilayotgan bo'lishim mumkin lekin o'rgata olmayman afsus lekin o'rgana olasiz o'zizga bog'li qanaqa qilib savollar berib nimaga shunaqa bo'ldi nimaga qayerda ishlatsam bo'ladi bu iqtibosni mani hayotimda qaterda bo'lgan shunaqa voqea mana savollar kelyaptiku fikr paydo bo'lishi uchun savol paydo bo'lishi kerak birinchi ho'p endi mana shu ko'nikmalarni ketidan yuguringlar Uh, man o'zim ham shu uh, ko'nikmalarni rivojlantirishga harakat qilaman o'shaning uh, uchun haligacha balki kurs qilmadim chunki eng uh, o'rganishga arziydigan ko'nikmalar kursda o'rgatib bo'lmaydi shogird sifatida o'rganish mumkin bir insonni yonida yursangiz ko'p yursangiz uni odatlari sizga o'tadi prinsiplari o'tadi uzoq vaqt yursangiz birga ishlasangiz hamkasblaringiz bilan o'sha uh, um, ko'zgu tizimlari bor miyada ya'ni ko'rib o'rganib analiz qilib o'rganib olish mumkin lekin kurs qilib o'rgatsa bo'ladi juda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi mana mana shularni ham shogirdimiz misol uchun kurslardai o'rgangan lekin bu ko'nikmalarni yana o'sha kursni o'rganganlar hammasi o'rgana oladi unikal an yani kamchilikdi bor degan ko'nikma bo'lmaydi hop keyingi ixtibosimiz hayotingdagi mavjud narsalarni bitta bitta xayolingdan o'tkazib chiq va o'zingga savol ber mana shu narsani yo'qotishdan qo'rqqanim uchun ham o'lim qo'rqinchli emasmi manga degan iqtibos sanlab aytganimizga va o'zi ma'nosiga qarab bilsa bo'ladiki bu mark arelidan iqtibos mark avreli bu iqtibosni aytishga haqli inson chunki rim imperatori bo'lgan hamma narsasi bo'lgan qo'lida lekin juda ko'p narsasini yo'qotgan xotinini bolalarini deyarli hamma bolasi o'lgan umuman taxtadan yo'qotishdan ham qo'rqmagan necha marta uni o'ldirmoqchi ham bo'lishgan ko'p narsasini yo'qotishdan umuman hech narsasini yo'qotishdan qo'rqmagan inson bo'lgan faylasuf bo'lgan ho'p ha, balki o'shaning uchun ham buni iqtibosini ko'p olarmiz biz endi nima demoqchi mark inson o'limdan qo'rqmaydi ya'ni o'limni o'zidan qo'rqmaydi inson hozirgi bor narsalarini o'lsa u un narsalar unda bo'lmaydiku ya'ni o'lgandan keyin bo'ldi o'sha kiyimi yo'q uyi yo'q yashab turgan joyi yo'q yonidagi yori yo'q mana shular bo'lmay qolishidan qo'rqadi va o'sha bo'lmay qolishidan qo'rqadigan narsasi qancha ko'p bo'lsa shuncha u o'limdan qo'rqadi shuni aytmoqchi bu dunyoni yaxshi ko'radigan narsasi ko'p bo'lsa shuncha u qo'rqib yashaydi o'limdan ya'ni hamma joyida qo'rqib qo'rqib yashaydi va man, man bu iqtibosni keltirganim sababi o'limdan qo'rqmanglar yoki yo'qotishdan qo'rqmanglar hech narsanglarni deydi degan ma'noda emas balkim boshqa a ma'no chiqar bu iqtibosdan ya'ni bir inson yo'qotadigan narsasi darajasida kuchli yoki yo'qotishga qo'rqmaydigan narsasi darajasida kuchli qancha inson bir yo'qotishga qo'rqadigan narsasi bo'lmasa u shuncha kuchli bo'lib boraveradi chunki biz yo'qotishga qo'rqadigan narsamiz bilan boshqarishadi bizni bir inson kresloda o'tiribdi yaxshi bir menejer yoki boshqaruvchi yoki bir joyda ishlayapti shu ishidan ayrilishdan qo'rqib qoladi qo'rqadi deylikda o'sha ishini yo'qotmaslik uchun demak hamma narsaga boradi u kerak bo'lsa pul oladi korrupsiya qiladi kerak bo'lsa uni noto'g'ri qo'llar qo'ydirishadi unga noto'g'ri joga yurishad mana shu ish qilgin mana buni bo'shatgin mana bu yerda noto'g'ri qaror qilgin deyishadi nimaga ishini yo'qotishdan qo'rqadi ana shuning uchun ham o'ziga noto'g'ri ishlayotgan joyiga noto'g'ri bo'lgan ishga ham yuradi onalar bor farzandini yo'qotishdan shu darajada qo'rqadiki nimadir bo'lib qolmasin deydi hattoki soat beshdan keyin ko'chaga chiqarmaydi umuman o'ynattirmaydi uyni uydan uzoqqa keltirmaydi va unga qiyin hayotki umuman ro'para bo'lmasin d daraxtga chiqmasin yiqilmasin velosiped uchmasin ya'ni boyagi birinchi iqtibosimizga qaytamiz nozik qilib qo'yadi o'zini farzandini nimaga farzandini yo'qotishdan qo'rqqanidan lekin mashhur pedagog salavechka aytganday ey manga o'g'il bolani tarbiya qilgan olib kelishadi deydi va o'g'il bolani manga tarbiya qilgani olib kelishganda doim man bitta shart bilan o'g'il bolani deydi faqat boshqa shartim yo'q man hayotiga javob bermayman o'g'lingizni deydi iye nimaga risksiz o'g'il bola katta qila olmaysiz o'g'il bola o'g'il bola bo'lishi uchun erkak bo'lishi uchun risk qilish kerak hovuzga tushib cho'milishi kerak u daraxtga chiqib ko'rish kerak arini ushlab ko'rish kerak qo'li bilan og'izga solib ko'radi kerak bo'lsa bundo ko'vlab qo'yladi mundoq nimadirlarni arini ko'i ekan aridan qochadi risk nimaligini tushunishi kerakku inson veli minib ko'radi veli minganda bitta qo'lini olib ko'radi keyin ikkinchi qo'lini olib ko'radi borib uradi keyin velini keyin moshina haydaydi moshinani keyin yuzga chiqa boshqa iloji yo'q erkak kishi tarbiya qilmoqchimisiz рискz tarbiya qila olmaysiz onalar bor juda ayidi nimaga yo'qotishdan qo'rqadi mayib qilib qo'yishdan qo'rqadi zaif u nafaqat o'zini zaif qiladi balkim bolani ham zaif qilib qo'yadi talab buni futbolist ota ona deydi ya'ni sokirmom deydi nimaga unaqa deydi bilmayman lekin bu termin ho'p demak biz qancha yo'qotadigan narsamizni nimadan qo'rqamiz o'zimizga o'zimiz aylantiraylik miyamizda ha man ishimni yo'qotishdan qo'rqaman man ota onamni yo'qotishdan qo'rqaman man, man, man bolalarimni o'rtoqlarimni yo'qotishdan qo'rqaman ish ishxonamni davlatimni yo'qotishdan qo'rqaman pullarim bor pullarimni yo'qotishdan qo'rqar qo'rqarekanman soatim telefonim sinib qolsach hammasi mana yigirmata narsa bo'lsa sizni yigirmata um, nima deydi yigirmata sizni ushlash mumkin bo'lgan sizni siqiltirish mumkin bo'lgan sizni noto'g'ri yo'lga jo'naltirib oblish mumkin bo'lgan qarorlaringiz bor shu narsalar sizni jo'naltirib qo'yadi ho'p mana shu şu, shunaqa tushundim bu iqtibosni oxirgi iqtibosimiz oxirgi iqtibosimiz adam robinsondan tirik daholardan biri bu inson ho'p har bir maslahat bu ogohlantirish bo'ldi iqtibos tugadi bu iqtibosni man o'zi bugun eshitib qoldim intervyu berib qolibdi kam intervyu beradi o'zi ozib yozib intervyu berib qolibdi har bir maslahat bu ogohlantirish dedi shundoq to'xtadim juda judayam kuchli iqtibos juda judayham kuchli fikrlashingizga ta'sir ko'rsatadigan gap biz maslahatlarni juda ham yengil olamizda juda yam gapiryatti o'tib ketyapti deymizda lekin maslahat bu teskarisini qilsang noto'g'ri bo'ladi teskarisini yomon bo'ladi teskarisini qilsang eng yaxshi variant bo'lmaydi degani man sizga aytsamki tuxumni sakkiz minut qaynatsangiz tuxumni sakkiz minut qaynatsangiz u juda yaxshi pishadi hamma ichidagi oqsillari to'liq pishadi de desam bu maslahat berdim lekin bir vaqtni o'zida ogohlantirdim ham sakkiz minutdan kam qaynatsangiz ih yaxshi pishmay qolib ichida infeksiyalar bo'lsa sizga o'tadi sakkiz minutdan ko'payib ketsa oqsillar parchalanib ichidagi foydali moddalar qolmaydi dedim bir vaqtni o'zida man sizga maslahat berganimda o'zimizni o'zimiz analiz qilaylik o'shanda biz yaxshiroq xarakterga ega bo'lamiz deganimda de, man sizni ogohlantirdim ey o'zingni analiz qilmasang xaraktering rasvo bo'lib qoladi deb ogohlantirdim va davomida ham aytadi nimagadir insonlar deydi ogohlantirishlarni ogohlantirishlarni yaxshi qabul qilishmaydi ya'ni to'liq ishonishmaydi ya'ni follow follow yaolle dontfollo angswweded ingiz tilida ya'ni ogohlantirishlarga juda ko'p e'tibor berishmaydi yaxshi e'tibor berishmaydi deydi keyin vaqt o'tgandan keyin o'sha payt shunaqa dedi rostdan shunaqa ekan deb tushunib qolasiz natifa borku yoshligimda bekor oyimni eshitmagan ekanman rosa gapirardi desa nima gapirardi oyin desa bilmadim eshitmaganmandu deydi bilmadim eshitmaganman eshitganda bilardim deydi shunaqa o'shanga biza shu o'zimizga farzandlarimizga o'sha bizani kuzatayotgan keyingi avlodga shunaqa iqtiboslar tashlab ketaylik bizadan shu qoladi nima qoladi ilm qoladi qanchadir bo'lsa agar o'sha ilm ham shu narsa keyin aytmagansiz bilmagansiz degan narsa bo'lmasligi uchun juda yaxshi iqtibos agar tahlil qilsangiz o'tirib har bitta maslahat bu ogohlantirish hey teskarisini qilsang mana bunaqa bo'ladi noto'g'ri bo'ladi degan e'tibor beraylik ho'p kommentlar yozib qoldiring nima iqtiboslar sizga ta'sir qilgan ta'sir qildi bizni tanlaganimizdan iqtiboslar bering bizaga qaysi kitoblarni o'qiylik qaylardan iqtiboslar topaylik va eng muhimi savol qoldiring eng kam layk yig'gan savolni biz shundoq tanlab skrinshot qilib o'shanga javob beramiz iqtibos ko'rsatuvda keyingi safar rahmat Så var det.